Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib nafaqat komissiyalarsiz pul yuborishingiz, balki uydagilaringizga ro'zg'orbop bo'lgan sovg'alarimizni yutib olishingiz mumkin. Aksiyamiz doirasida televizor, kir yuvish mashinasi, smartfon, mikroto'lqinli pech, changyutgich va pul yutuqlari sizni kutib qoladi. Ushbu sovg'alarimizdan birini yutib olishni istasangiz, ilovamizni yuklab oling va qolganini o'zingiz sinab ko'ring. Ro'zg'orbob aksiyasida ko'rishguncha. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'ling va videomizni manfaatli deb bilsangiz, bir dona like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu valyuta kursi O'zbekiston bozorlaridagi o'rtacha nisbat asosida olingan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.